Bismillahirrahmanirrahim ko'rsatish olmoshlari arab tili grammatikasida esa ismi ishora deyiladi. Ya'ni ko'rsatish ismi yaqindagi predmetga degani yoningizda kitob tursa yoki yoningizda bir inson tursa bu demoqchi bo'lsangiz hazani ishlatasiz. Ana endi uzoqroqda kitob turgan bo'lsa yoki biron bir shaxs uzoqda turgan bo'lsa zalikani ishlatasiz. Ana u. Buni o'tamiz. Hozir hazani o'taylik. Xo'p, haza kitabun bu kitob degani birinchidan bitta kitob mana ikkinchidan muzakkar. Arab tilida ikki xil jins bor edi. Biri muzakkar, ikkinchisi muannas. Muzakkar mujskoy rod, muannas jinskiy rod. Demak, haza kitabun bu kitob. Ani endi ikkita kitob demoqchi bo'lsam, oxiriga anini qo'shib qo'yaman. Hazani kitabani bu ikkita kitob. Yoki qalamun oxiriga anini qo'shib qo'ysam, qalamani ikkita qalamga aylanadi. Tushunarli? Kitabun bitta kitob, oxiriga anini qo'shib qo'yib kitabani desam ikkita kitob bo'ladi. Bu ham muzakkarga nisbatan. Ana endi odamlar. Odamlarga nisbatan esa ha ulai avladun bular bolalar bo'ladi. Hazan ko'pligi bular ha ulai keladi. Ana endi odamdan boshqalarga esa kutubun ko'plikda kelyapti. Hazihi kutubun bu kitoblar. Tushunarli? Xo'p. Bitta kitobga haza bu kitob deymiz. Ikkita kitobga hazani ni ishlatamiz. Ko'plikka esa ha ulai bularni ishlatamiz. Faqat odamlarga nisbatan. Ana bu yerda esa odamlardan boshqalarga esa kutubun hazihi ni ishlatamiz. Ha ulai ni keltirmaymizda hazihi kutubun ni keltiramiz demoqchilar. Xo'p, ana endi bu muzakkarga edi. Hammasi mana 1 2 3 muannasga nisbatan, ya'ni yo'q, muzakkar. To'g'rimi? 1 2 3 muzakkarga, pastidagi esa muannas. Uni o'tamiz mana. Hazihi mihfazatun bu sumka, portfel. Mihfazatun oxirida toy marbuta bo'lgani uchun bu toy marbuta muannaslik alomati, to'g'rimi? Demak, hazihi ni keltiraman. Haza bilan hazihi ni ma'nosi bir xil bu degani, lekin farqi shundaki, haza muzakkarga nisbatan, hazihi muannasga nisbatan. Tushunarli? Hatani mihfazatani mana bu ikkita sumka. Mihfazatun bitta oxirgi anini qo'shib qo'yib mihfazatani desam, bu nima bo'ladi? Ikkita sumkaga aylanadi. Faqat mihfazatun bu yerda qat'u x bo'lib qolibdi, bu xato. Mihfazatun bu rohmandigi h bo'ladi. Tushunarli? Nuqtasi yo'q. Xo'p. Ha ulai banatun bular qizlar mana muzakkarga ham muannasga ham ko'plikni ishlatayotganimizda ha ulai bir xil ekan. Tushunarli? Ha ulai avladun bular bolalar yoki ha ulai banatun bu qizlar. Bu yaqinga dalolat qiladigan ismi ishoralar deyiladi. Yoningizda turganlarga nisbatan bularni ishlatasiz. Ana endi uzoqroqqa, ana endi uzoqroqda turadigan shaxslarga yoki predmetlarga nisbatan esa mana bularni ishlatamiz. Xo'p, zalika qalamun bu emas endi. Zalika anavu degan. Anavu qalam muzakkarga nisbatan. Zanika qalamani mana ikkita qalam deganimizdan keyin mana buni ham ikkitasini keltirishimiz kerak. Zanika anavu ikkita. Ikkita qalam lug'aviy tarjima qilsak anavu ikkita ikkita qalam bo'ladi. Tushunarli? Ulaika avladun. Anavular bolalar. Uzoqda turgan bo'lsa ana ular deysiz. Ula ikani ishlatasiz. Zalikani ham, zanikani ham uzoqda turganlarga nisbatan ishlatasiz. Tushunarli? Xo'p. Tilka aqlamun ana bu qalamlar. Bu odamdan boshqalarga. Qalamunni ko'pligi aqlamun bo'ladi. Demak, ula ikani ishlatmaymizda tilkani mana buni ishlatib qo'yamiz. Tilka aqlamun yoki tilka kitabun ana bu yo'q. Tilka kutubun ana bu ana bu kitoblar bo'ladi. Xo'p, tilka nahlatun ana bu asalar. Mana bu muzakkar edi. To'g'rimi? Bu endi muannasga o'tamiz. Tilka nahlatun ana bu asal ara. Nahlatun oxirida toy marbuta bo'lgani uchun, ya'ni muannaslik alomati bo'lgani uchun tilkani ham bunga moslash uchun tilkani keltirdik. Tanika nahlatani ana bu ikkita asalar. Lug'aviy ma'nosida endi bu ana bu ikkita asalar. Nahlatanini ikkita qilganimizdan keyin mana buni ham ikkitaga aylantirishimiz kerakda. Tanika deymiz. Ulaika banatun. Ulaika banatun mana. Ana ular qizlar. Demak, ulaika bolalarga ham, qizlarga ham ulaikani ishlata berar ekanmiz. Tushunarli?
Bular uzoqqa dalolat qiladigan ismi ishoralar deyiladi. Bugungi darsimiz shundan iborat. Alloh darsimizni bardavom qilsin.